başka bir yer. Katta rahmat. Sizlarni topgan tutganiga baraka payiz. Sizlarga rivoj va pullarga baraka. Umrini uzoq qilsin Allohim. Qanday niyat qilgan bo'lsa, niyatlari ro'yobga chiqsin. Rahmat sizlar qilgan xayriyat ishlariga. Başımız bir gerçek ince tazim kılardısın bolalarımız sağlık için, can kuyduruşkenler için ilahım, ümürlerge, rızkılarge, Allah'ımın bereke versin. Bizlerge birini vergen olsa Allah'ım, minne versin ilahım. Dünya turunca sürüşsün. Amin. Sılagiyem yakşı Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Mana bugun Alloh taolaning yo'lida yana bir xayrli ish qilindi va xayriya jamoat fondi tomonidan ham bo'lsa qon quyish gematologiya deymiz respublika qon quyish markazida 15 ta bolalarimizga bemor bolalarimizga 1 milliondan 15 million so'mlik moddiy yordam qilindi. Bundan tashqari qish mavsumi kirganligi uchun 30 ta bolamizga kurtkalar taqdim qilindi. O'ylaymanki, inshaalloh aynan mana shu zakot va xayriya yo'lida qilinayotgan ishlar o'z o'rniga boryapti. Xalqimizni da'vat qilamiz. Biz bu tashkilotni bir a'zosi sifatida, rahbari sifatida mana shuni aytamanki, Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Va ta'awanu alal birri va taqvo va la ta'awanu alal ismi val udvon." Yaxshilikda va taqvoda hamkor bo'linglar. Bu albatta yaxshilik va taqvo yo'lidagi bir hamkorlik. Xalqimizni bizni vositachi bo'laroq bizga ishonishlarini va albatta biz ular sarmoya qilayotgan moddiyatni o'z o'rinlariga berishda davom etamiz. Mana ko'rdinglar, nihoyatda bemorlarimiz xursand, ota-onalari xursand va eng asosiysi duo, g'oyibona duo qilindi. Biz bugun mana shu sarmoyani egalarini haqlariga duo berdik. Alloh taolo ularni dunyolarga yana dunyo qo'shsin, bemorlarimizga shifo bersin. Biz azizlarga esa doimo yaxshilik qilishlikda Alloh taolo sabab chiqsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.